Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni studiyamizga ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat, men ham. Taklifimizni rad qilmaganingizdan xursandmiz avvalo. Demak, savollarni boshlaymiz. Avvaldan eslatib o'taman, qanaqadir endi balki muxlislar tomonidan, balki biz tomonimizdan noo'rin deylik, balki noo'rin emas, kayfiyatingizga bir salbiy ta'sir qiladigan savollar bo'lsa, uzrimizni so'rab qo'yamiz. Aka-uka chiligimizga putur yetkazmaydi. To'g'rimi? Shundan bo'lsin. Mayli. Demak, boshlaymiz. Ham aktyor, ham xonanda bo'lishning baxti nimada, baxtsizligi nimada? Avvalambor buni odam shunaqa bo'laman deb qilsa bo'ladigan ish emas bu. Buni Alloh mingdan birgami, yuzdan birgami beradigan narsa. Misol uchun mengacha bo'lgan minglab hofizlar kerak bo'lsa, men dunyoni aytayapman. Minglab hofizlar shu narsani o'z ijodida qilib ko'rgan misol. Lekin hammada ham bu baravariga o'sha o'zi xohlagan deb natija bermagan. Mana biz O'zbekistonimizda ham misol uchun ko'pchilik hofizlarimiz o'ynagan film. Men uni palonchiniki yaxshi chiqqan demoqchi emasman, palonchiniki yomon chiqqan demoqchi emasman. Men o'zimdan kelib chiqqan o'zimni shaxsiy fikrim bilan aytamanki, misol uchun o'sha aktyorlik darajasi hofizligi undan yaxshiroq yoki hofizligidan aktyorligi yaxshiroq. Misol uchun menga ko'pchilik aytadi shu. Siz ko'proq kinoda o'ynayman. Men unda xafa bo'lmayman-ku. A yo'q, aka, shundayingiz aytavering, shu kinoda degandan bu yaxshiroq. Chunki men o'zim shu paytgacha shu hofizligimga, xonandachiligimga muxlislarim bor, yo'qda muxlislarim. Buni aytmoqchimanki, yoki baxtliman, yoki baxtsizman deb u anaqa bilan qadriyat bilan uni bog'lab bo'lmaydi bu narsa. Shaxsan meni anaqamda baxtliman ikkalasidan ham. Ya'ni minus tomoni yo'q mana shu. Tushunarli. Mana hozir aytayapsiz, haqiqatdan ham ikkita nimada ham o'zini sinab yurganlar bor. Ikkita nimaga ham umuman munosib emaslar bor-da. Na aktyor, na xonanda, misol uchun. Qaysidir xonandani siz aktyor deb e'tirof qila olasizmi? Misol uchun, haqiqatdan ham shu zo'r o'ynab qo'ygan, mohir o'ynab qo'ygan o'z rollarini, lekin xonandalik ham yomon emas deydigan odamlaringiz bormi o'zingiz kasbdoshlaringiz ham? Ochiq, u hech kim manimcha xafa bo'lmaydi undan. Biz e'tirof qilyapmiz chunki. Yo'q, endi misol uchun men hammasi bilan xonanda bo'lganligim uchun, san'atkor bo'lganligim uchun borku, bizni ayniqsa misol uchun o'zbekchilikda shunaqa narsa borki, men bittasini aytsam hozir u narigisi ham mani kutib o'tiradi. Hammasi og'aynim, hammasi bir yaxshi tanish bilishman. Nomma-nom aytish qaysidir ma'noda bizda sal to'g'ri kelmaydimi deyman. Lekin men misol menga hayolga kimdir kelgan bo'ldimi hozir? Men savol bergandan keyin o'sha xonandani, o'sha roli hayolingizga keldimi? Mana shu odam deb. Xonandalardanmi? Xonandalardan. Rolini ijro qiladigan. Xonandalardan misol uchun menga nisbatan aktyorlik darajasi yoqadiganlar bor misol uchun. Kimlar? Misol uchun deylik Aziz Rametov yaxshi aktyor. Lekin uni o'zi shundoq aktyor deb biladilar-da. Yo'q, endi u xonandachilikda manaqasi bor-da misol uchun. Samandar Hamroqulov. To'g'ri. Aktyorski tomoni kuchliroq. Endi bular sanasak edi. Men misol uchun unaqa ko'plab anaqalarni ko'rganman, lekin nima deydi? Menga sal botgan anaqalar shular. Akayiz, Olabek Sabirovich. Endi yaxshi ijro, lekin akamning hofizligi baribir bosib ketgan. O'zi o'sha paytda shu o'ynagan kinolari jiddiy film, qizg'aldoqmi, adashmasam qizg'aldoq. Endi bu bilasizmi, nimasi bilan o'sha anaqa bu pashti hujjatli film bu. Chunki akani 100% hayotidan olingan, shuni olib, shuni film qilingan, akani o'zini o'sha hali zakazi bilan qilingan film bu. Chunki bolalar ham o'zi o'ynadi, boshqasi ham o'zi. Endi bir o'sha ayolini o'sha Ravna Shodiyeva undan boshqa aktrisa hech o'ynab bilmas edi uni 100%. Nega buni deyapsiz? Chunki kasting bo'ldimi yoki? Kasting bo'ldi ham u Ravna Shodiyeva uni his qiladigan aktrisa yo'q deb o'ylayman. U kasallik uchun. U juda og'ir boshqa san'atkorlar, aktrisalar o'ynamas degan. U juda og'ir narsa. Chunki shunaqa holatlar bo'lganki, o'shanaqa rolni o'ynagandan keyin chiqa olmay
ruhi kasal bo'lib ham qolgan odamlar bo'ladi. U umuman bizda emas, mana umuman dunyo kinosida shunaqa narsa bo'ladi. Qattiq mana istirob narsalar, uni kasal qattiq yomon kasallikni o'ynaydi-da, chiqa olmay qoladi. Keyin shunaqa narsa bor psixologiyada. Baxt, o'sha baxtni ham, baxtsizlikni ham odam o'ylab bilgan narsasini chaqirib oladi degan narsa bor. O'ziga tortadi. Shu misol yomon kasallik o'laversangiz, o'sha chaqirib olasiz o'zingizga deydi. Yoki yomon hodisani o'laversangiz, bunga xudo saqlab bunga avariya bo'lib qolmasin ekan, bunaqa bo'lib qolmasin deyursangiz, shunaqa bo'lib qoladi. O'ylamaslik kerak deydi-ku o'sha yomon narsani, yomonni qalam, negativ narsalarni o'ylamaslik kerak. O'sha filmda ham o'sha narsani o'ynaydigan aktrisalar ham juda kam va o'ynab bilgandan keyin undan chiqib ketish. To'g'ri. Shunaqa kuch kerak-ku unga, uni unutish kerak sirasi. Chunki u bo'lmasa unutmasa kasal orttiradi bo'lmasa. Chunki buni o'ynash uchun bu juda katta mahorat. Ha, shundan muxlislarni ham savollarga o'tamiz. Muxlislar zerikib qolishmasa, hammalarga sizga salom aytishyapti. Mendan ham salom aytingiz. San'atingizni, ijodingizni hurmat qilishar ekan. Rahmat. O'zingiz haqingizda ma'lumot berishyapti. Bir nechta savollarni birdaniga aytib o'taman. Nechinchi yilsiz? Yaqinda yana uylandingizmi? Savol. Biri sizni xudo xohlasa olamdan o'tdi deb eshitgan ekan. Chet el safarlariga qanaqa borib keldingiz mana shu savol. Ha. Endi bilasizmi, men hozir meni tug'ilgan yilim haqida juda ham ko'p ma'lumotlar bor, chunki o'sha mani nomimdan o'sha ijtimoiy tarmoqda ko'p ochganlar Anvar Sobirov deb 80-yil, 83-yil, 85-yil shularni bittasini tanlaymiz hozir. Lekin haqiqat to'g'risi o'sha narsani men mana san'at olamiga qariyb 20 yildan oshiq o'sha xizmat qilayotgan bo'lsam, biror marta o'sha sirni ochganim yo'q. To'g'ri. Haligacha mi? Yo'q, u sir qoladi. Kim nechinchi yil qoladi? Qoladi hozir ham. O'sha nechinchi yil degan, chunki agar yilimni aytib ko'z tegib qolib, nechi kasal bo'lgan bo'lsam. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin. O'shancha hozir mana suhbatimizni olib siz ham aytdingiz, aka ko'z tegmasin. Bu bizning o'ylanish masalasida, o'ylaymiz. Endi u ham sirmi? U sirmas. Men misol uchun mana yaqindagi bizani o'sha yangi kartinamiz Oppoq orzular filmini suratga olish jarayonlarini bunday qo'yib, yoqida o'sha filmdan lavha deb yozish esimdan chiqqan paytlarida, tabiiy aka shunaqa odamlar yana kecha, kuni kecha bo'lgan narsa. O'sha tog'dagi sahnani olib, Shahlo Temirova bilan hozir partnyormiz, o'ynayapmiz. Bo'lmasa qo'limni mana shunda qo'yib o'tiribman, quchoqlayotganim ham yo'q. Mana shu qo'yib o'tirsam, shuncha yomon kommentariyalar yozishdi-da. Birovni ayolni quchoqlashga uyalmaysanmi, boshqa degan narsalar. Endi bugun ochiq gaplashishimiz kerak. Ha, endi dunyo yaralgandan mana aktyor aktrisa degan umuman teatr kino san'ati u erta men hissiyotga berilayotganim yo'q, men rol o'ynayapman bu yerda, men u bilan shaxsiy anaqam yo'q, buni qanday tushunish mumkin? Shunaqa farosatli odamlar shunaqa bo'ladimi? Teatr kino-ku bu, o'ynash kerak. Ha, teatrda undan ham battarlari bo'ladiku. Iya, qanday buni tushunish mumkin? Oilangizdagilar to'g'ri tushunadimi mana shuni? Men ayolim to'g'ri tushungandan keyin boshqa nimaga to'g'ri tushunmaydi uni. Yaxshi, chet el safarlari. Chet el safarlari yomon emas. Yaqinda mana aprel oyida meni o'g'lim Abbosbek Sobirov Italiyada bo'lgan yosh fortepianachilar dunyo ko'rik tanlovida faxrli 2-chi o'rinni olib keldi. 56 ta mamlakatning ichida. Tabriklaymiz. Rahmat. O'sha kuni kecha ham o'shani haqida chiroyli ko'rsatuv bo'ldi. Men aytmoqchi bo'lganim, o'sha sabab o'g'lim sabab men o'sha Yevropa turnirga borib keldim. Avval bormagandingiz? Yo'q, o'sha Italiya, Ispaniya, Italiyalar, Fransiyalarni ko'rib keldik. Rahmat, o'shalarni shunchalik e'tibor bilan kuzatayotgan muxlislarga rahmat. Ha, yana bir muxlisimiz aytdilar, assalomu alaykum hammaga. Begona bahor filmi nomerading. Rostdan ham mana o'zim ham shaxsan o'zim ham shu Begona bahor filmini katta ekranda shu shov-shuvlar bo'lgandan keyin borib ko'rganman. Bunga ham necha yil bo'ldi, misol. Yana shuncha yil o'tib ham mana hozir yana siz geroyni o'ynaysiz, boshqa qahramonni o'ynaysiz. Shuning uchun yoshingiz qiziq bo'lib ketaveradi-da bizaga. Ha, haqiqatan. Mana qarang, Habib aka juda zo'r qiziqli savol berdi. Chunki eng ko'p beriladigan savol ham shu. Begona bahor chiqqaniga 12 yil bo'ldi aka. 12 yil o'sha paytda ham uylanmagan bola o'ynayapti. Mana bugun ham uylanmagan. Men misol uchun agar men rejissyor o'shanda ko'rmasa olmaydi uni baribir. Ishonmasa ekrandan misol uchun shuni yo'q, ayt siz uylanmagan bo'lasiz aka, ishonmang desa uni olib bo'lmaydi uni. Uni majburlab bo'lmaydi u narsaga. Men aytmoqchi bo'lganim o'sha bu ham bir misol uchun men ortiqcha unga bir muolaja olmayman yoki boshqa qilmayman. O'zimga ortiqcha bir qanaqadir kerak bo'lsa sport bilan ham kam shug'ullanaman, to'g'risini aldash kerak emas, kamroq.
uyimda bo'lmasa hamma sharoit bor, lekin kam shug'ullanaman. Endi bu balkim gendandir, boshqadir. O'sha haqiqatan mana 12 yil bo'ldi begona bahor chiqqaniga. Ko'sta emasin sizga ko'rinishingizga. Bu efirdan oldin ham o'zim ham savol berdim hurmatli muxlislar. Bu yosh ko'rinish uchun nimalardandir foydalanasizmi dedim. Yana shu savolni efirda beraman. Shunaqa savol bo'lib qolishi mumkin. Foydalanasizmi? Yo'q, yo'q. Yosharish uchun, yoshartiradigan nimalardir, unaqa narsalar. Yo'q, men misol uchun mana shu eng yomon ko'rgan efirga chiqib borib 200 nimachilik qilgan odamni yomon ko'raman. Dangal gapni to'g'risini aytaman. Yigit odam qasam ichmaydi, to'g'risi. Men hech qanday unaqa bir ko'pchilik aytadi, yuzingizga bundan maska surasizmi deydi, ajin qilish uchun narsa qilasizmi, muolaja olasizmi yoki o'zingizni shaxsiy anaqangiz bormi deydi, mana bu kosmetologingiz bormi, boshqa yo ukol olib turasizmi, qanaqa nima qilaydi? Yo'q, hech narsa qilmayman men. Misol uchun uni o'ylamaysizmi? Yo'q, uni o'ylamayman. Lekin men shunaqa bor deb bilmayman, misol uchun narsa qilsa yosh. Tabiatni tonuni. Uni hech qanday bilan to'g'ri. Ha. Yana savol, bu dunyoga kelib nimalarga erishdingiz, nimalarni yo'qotdingiz deb tilab Abdulla Ibrohimlar. Men nima bir 84 ga kirdimmi? Ya endi darmon odammi? Abiyaka hayotida nimalardir topadi shu yo'qgacha. Misol san'atni tanlab nimandandir voz kechishingiz mumkin. Ha, endi bilasizmi? Bu ko'rsatuvimiz ozgina qiziqli bo'lishi kerak, ozgina hazillanib turmasa. Ha, jiddiy, o'shancha chaq hazillashib turaman. To'g'ri, endi halit lekin haqiqatdan bo'lganda armonlaringiz bormi deydi, boshqa deydi. Armonlar haqida hisob-kitob qilishga hali vaqt bor. Chunki armonlarga hali ushalishiga avvalambor Alloh biladi-yu, shans bor-da hali. Armon qachonki armon bo'lib qoldi deydi, o'sha endi ushalsa ham uje kech bo'lgan payti bo'ladi yoshingizni, qaysidir umringizni, qaysidir pog'onasida. Lekin san'atni tanlab, misol uchun beada shukr, men hech qachon afsus qilmaganman, chunki men boshqa ishda o'zimni ko'ra olmayman hozir ham. Mana biznes qilib ham ko'rdim, savdogarlik qilib ham ko'rdim o'zimcha. Boshqa ishlar, agar bir so'm yo'qmaydi shuni. Ochiq aytsam bor-ku, yuqtirgan tarix san'at. Yuqtirgani bo'ladi, Allohning yuqtirgani bo'ladi, misol uchun menga juda oson ko'rinadi. Hech bitta magazin ochib qo'yadi, shunaqa bo'ldi, qilib turasan deydi. O'sha ham yuqtursa bo'ladi. A bizniki ham shunaqa qaraydi-yu, xofiz keladi, artist nima deydi, panag'an bazini qo'yib deydi, a shuna pulni olib ketyapti. Sen shunaqa qilib ko'r. O'sha odam to'rtta bir odamni oldida, misol bir o'zini og'aynlarini tug'ilgan kunida, a bitta to'z gapir, bitta yaxshi gap gapir desang, qo'li qaltirab gapira olmaydi. A bu million odam orasiga chiqib, panag'anmani ham turib beraver, og'aynim. Men to'g'ri gapiryapman. Umuman uchun panogrammani oqlamayapman. Tushundim, jon. Panogramma bo'lgan taqdirda ham deyapman, xolos. Panogrammaga qarshi odamman, lekin aytayapman prosta. Xo'p, Moskvadan sizga salom. Oddiy bir inson sizni to'yiga chaqirsa, lekin bekorga xizmat qilishga chaqirsa, borarmidingiz? Pul olmasdan. Yoki shunaqa narsalar bo'lganmi hayotingizda? Bu juda ham ko'plab bo'ladi bizada. Haqiqatan muhtojligini bilsak, haqiqiy mana shu odam shu muxlisligini bilsak, avvalambor sizga chin ko'ngildan. Lekin abi aka, mana shu narsa hozir bugungi kunda eng global muammolardan bittasi mana shunaqa haligi maskada kelgan odamlar ko'payib ketgan. Borganmiz o'sha Buxoro degan joylarga, uzoq joylarga borganmizang, shunaqa pulim yo'q, jonim uka, men o'zi anaqada ijarada turamiz, u bitta o'g'lim edi. Borganingizdan keyin aka, ko'rasizda, mana to'yxonani kattasi. Mana o'rta davrani dasturxonni ko'rkamligi yu boshqa o'ta qattan bo'pti. Bu yerda barmog'ingizdek troslar har bir qitta qizini. Endi bitta san'atkor shunaqa aldash shartmidi endi shuni? Chunki men bitta o'zim bormayman-ku, meni orqamda 7-8 ta odam ularga ham tushuntirishga harakat qilasiz, aka, dey savob qilaylik, mana shu odam ekan deb borasiz, xuddi men aldagandek bo'lib qolaman. Ular uchun ham shunaqa bo'ladi. Ular uchun ham shunaqa bo'lib qoladi, aka, deydi ular bir-biriga qarab. Normalni joy ekan. U deb qoladi, deymi misol uchun. O'sha naqa vaziyatda chiqib ketgan joylar bo'lmaganmi? Yo'q, men xafa bo'lib ketaman, lekin nimaga endi meni aldaysiz? Men sizdan dunyo pul so'raganim yo'q. Hech bo'lmaganda mana shu bolalarni bordi keldi sozandalar. Ha. Shu darajada mazsiz kuyundim, misol uchun. Hayotda juda ham quvnoq ekansiz, bu savol. Albatta. Jiddiy rollar o'ynaysiz. Bu o'ynayotgan yangi kinoyingizda shunaqa o'zingizni xarakterizdan bormi yoki bu yerda ham yana jiddiy rol? Endi menga ko'p aytishdi-da, hozir ham aytishadiki, aka endi bir komediya ham o'ynang, yig'laverib, yig'latib bizamiz. Ko'zimiz yosh qamadi dedi. Endi aytayapman, mana bu oppoq orzularda endi haligi begona bahorda, jida gulida dasturomalga artgan bo'lsangiz, ko'z yoshingiz endi
bemalol sochiq olib kelavering xudo xolasa. Bu ham demak yana yaratadigan. Sochiq olib kelavering. Shunaqa. Demak, savollar yana davom ettiramiz. Aksariyat suhbatlarda juda ham ko'p tadbirlarga borasiz. Sizga qaysi tomonlama ko'p savollar tushadi? Xonandaligingizga yoki aktyorligingizga yoki umuman oilangizga tegishli yoki umuman biz so'ramagan boshqa narsaga? Aktyorlikka ko'proq. Endi men tan olamanda, masalan, suhbatimda ham aytdim-ku, masalan, men hech qachon o'sha dilimdagi nashda turgan narsani ochiq aytsam, bizdan tomosha qilayotgan odam ishonib ko'radi va keyingi savollarni ham beradi keyin. Ikkiyuzlamachilik kerak emas. Men hozir mana shu bir ikkita filmda o'ynagandan keyin ikkita qanotim bo'ladigan bo'lsam, o'sha xonandachilik va o'sha aktyorlik sal qanaqa o'sha aktyorlik qanotim bosdi ozgina. Buni akam ham aytyapti menga, og'abek akam ham. Davo endi bu yog'ini sal kuchaytirish kerak, chunki men bu yoq bo'ladi endi sen. Yaqinda ham mana shu oppoq orzular filmini o'ynashga akam qarshi bo'ldi. To'g'ri, bitta odam qarshi bo'ldi, akam qarshi bo'ldi. Sen konsert bersin kerak bu. Sen aktyor deb tanishlarimni xohlamayman. Sen yaxshi anaqa ijodkorsan, yaxshi anaqasan. O'zingning yo'lingda yo'ling bor. Davo shunaqa qilgin. Sen rosa koyidi men, to'g'ri. Lekin nima dedi? Talab juda ham ko'p bo'lganligi uchun o'sha talab bor paytda dedim, o'shini qo'ya qoling. Ertaga unga ham talab qilmoqsan nima bo'ladi? Hali siz aytgandek, uji uylanadigan bolani o'ynab bilmaydigan darajadagi uji yosh o'zrus deb o'tib ketgandan keyin, afsus, shu yerda o'ynab qo'ysam bo'lmasmidi shu narsalarni. Bu ham ertaga misol uchun tarix kino endi bu tarix bu. Shuning uchun men har yil kino o'ynamayman, Feruz bilasiz. 6-7 yilda bir, 8 yilda bitta narsa pishib, o'sha ssenariy o'sha kelib, men o'zim misol uchun 20 yillik anaqa bu 3-chi kino. Lekin odamlarning nuqtai nazarida men bir 20 ta kinoda o'ynagan odam deyman. O'sha ta'rifni menga berib qo'ygan. Misol uchun men bitta konsertga, to'yga borsam meni nima deb tanishtirar ekan? Men xonanda va kino aktyor deb ayting demayman. U ta'rifni menga xalq o'z berib qo'ygan. Men uni aytmay ham deya olmayman endi qani. Ya'ni ko'p yana Begona Bahorga qaytamiz. Shu Begona Bahor mana muxlislarda ham faqat menga emas ekan, muxlislarda ham haligacha esida ekan, bu 12 yilgi kinoda Nargiza Abdullayeva sizga yaxshi partnyor bo'lgan, Shahlo Temirovani siz nima deb bilasiz? O'ziga mosmi? Endi mana bu narsaga mana bizni hozir intervyu olayotgan Firuz xonim guvoh. Biz Kinorama o'z saytida ham, meni o'zimni ijtimoiy tarmoqlardagi saytlarimda ham biz so'rovnoma e'lon qildik. So'rovnoma. Endi so'rovnomada mana 5 ta aktrisamiz bo'lsa, Habiba aka, mana shu Shahlo Temirova 85% ovoz bilan g'olib bo'ldi. Biz o'zi umuman qoyil qoldik, haqiqatan bu. Biz kutmagan narsa edi bu, haqiqatan. Ko'nglimizda bor edi. Bor edi. Ular bor edi unda. Shahlo Temirova. Jamila G'ofurova bor edi, Muqaddas Sadullayeva bor edi. Zarina bor edi. Zarina Nizomiddinova bor edi. Shahzoda Matchonova bor edi va Shahlo Temirova mana 5 ta bugungi kundagi eng anaqa o'shani quladigan ishidan shu Shahlo Temirova o'sha 85% ovoz oldi. Men ham shunga ovoz berardim. Ana. Shunday. Endi yana savol Begona Bahordagi filmlar nega olinmayapti? Mana shu savolga mana Jidagulini davomini qachon olasizlar degan savol qiynaganligi uchun endi aka Jidagulda aytadigan gapimizni aytib bo'ldik biz. Uni yana haliga siqasini chiqarib o'shani qilish kerak degan hali borki kinoda ham bir eski saqit deymiz meni qanaqadir. Palonchi 2, palonchi 3. Endi bo'lmaydi. Men nuqtai nazarimdan shu narsaga qarshiman. Boshqa narsa aytish kerak. Hayotda muammo kammi? Hayotda aytamiz desak, tema kammi? Mavzu kammi? Millionta qarasak. Nima endi shu bitta narsaga u palonchi 2 degan narsani men bilaman. Faqat zagirida kassa yotibdi. Demak, o'sha narsa o'tdimi, davom ettirishki? Yo'q. Men misolchi film oladigan bo'lsak, bizlar misolchi IM Dos film, ya'ni Ibrohim aka o'sha Bikoil ekan, men ustozlarim shular. Biz umuman o'sha moliyaviy tomonini birinchi planga qo'ymaymiz hech qachon. Chunki biz kassadan yoki boshqadan umidvor bo'lmaymiz. Sponsor o'zimiz. Shaxsiyat menga aytaman, men kassabob qilish uchun emas. Qoladigan narsa kerak. Kerak emas kassada u necha kun tursin panoramada, boshqa tursin, u kerak emas bizga. Menga odamlar mazah ko'radigan narsa kerak. Keyin yillab o'sha televizorlardan tushmasligi kerak. Nimani beradi o'sha yerda 3 oy turgani, 5 oy turgani menga? Hech narsa qala qilmaydi. Xo'p.
Misol uchun bitta narsani o'ylayman-da, o'sha Alisher Navoiy kinosanat saroyida 3 oy turdi deylik. 3 oy turgani respublika bo'yicha muxlislarni darajasini bilib bera oladimi? Navoiy, Buxoro, Surxondaryo, Andijondagi odam kela olmaydi bu yoqqa. Bitta Toshkent shahridagi odam bilan o'sha kino taqdirini, uruyinini o'lchab bo'lmaydimi? Qani o'sha kinoni boshqa joylarda, hamma joydan ular kela olmaydi o'sha joyga. Ha, bugungi kunda auditoriya o'zi juda ham yosh. Ham yosh, yosh. Misol uchun o'rta yoshdagi odamlar deyarli yo'q. Qani bilmang, men hozir panoramani to'ldirish uchun, kassabop film qilishim uchun men juda qisqa auditoriyaga film olishim kerak. Albatta. Faqat hali uydim, o'ldim, kuydim bo'lish kerak. To'g'ri. Yo'q. Kerak emas narsa. U o'shalar ham bor, bir marta tushadi o'sha filmingizga. Ha, shu. Bo'ldi. Sirk ketar ekan ko'p. Bo'ldi-da, o'shaning uchun nima bo'ladi? O'shaning uchun auditoriya tanlamaz degan narsa kerak. Misol uchun bizani men maqtamayman, shu Jidaguli ham, Begona Bahor ham bemalol odam oilasi bilan, uyalmasdan, kelinlari bilan, qizlari bilan bemalol xohlasa katta ekranga, xohlasa uyda ham bemalol tomosha qilish ega. Qanaqadir bir nima deydi, bir bizani musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi degan joyi yo'q, bizani urf-odatlarimizga zid joylari yo'q, yoki o'sha kelinlari bilan, qizlari bilan ko'rishga uyaladigan bir sahnalar yo'q. Yo'q, biz u narsadan umuman yiroqmiz. Xo'p, savolim sizga. Sizga aktyorlik ansonmi yoki qo'shiqchilikmi degan savol berishdi. Dunyoda mashaqqatsiz xurani o'zi yo'q. Yana aytaman, birovniki birovga oson ko'rinadi. Oddiy o'sha ko'chada pista sotib o'tirgan odamni ham bu yerda o'tirib kuniga falon sotib o'tirda bu yerda hisob qiladigan odamlar bor. Mana shu yerda o'tirib turib 5 pul sotayapti. O'tirib ko'r shu yerda kuni bo'yi. O'zing bilasan. O'zi 1 soat bitta joyda o'tiraman deb zerikib ketdim deb. Lekin o'shanga oson biladi. Men aytmoqchi oddiy misol bu. Aka hech qanaqa san'atni ayniqsa eng mas'uliyatli, dunyodagi eng menga aytsa eng qiyin kasb qaysi deganda men san'at deb bilardim. Chunki qarang, shuncha xatoingiz ham, shuncha muvaffaqiyatingiz ham 50-100da turadi. Xato qilish juda sizga nima mumkin emas. Aslida biz o'zi musulmonmiz, insonmiz-ku, misol uchun xato qilish hammadan bo'ladi. Mayli, kattasini qilmaylik, bilib qilmaylik. Bilmasdan qilamiz-ku misol uchun. Undan hech kim mustasno emas. Lekin o'sha xalqning ko'zini oldida siz muhokamadasiz. Birovlar qanday ishlarni qiladi, u oddiy deylik, palonchi san'atkor, san'atkor deydi, hammasi bular xotinboz bo'ladi yoki boshqa bo'ladi deydi. Hozir ham juda ko'plar o'ylaydi. To'g'ri deymi misol uchun? Boshqa kasblik bilmaydi deydi. Ham chunki ular taniqli emas. Faqat san'atkor shunaqa bo'ladi, boshqa kasb bo'lmaydi. Bo'ladi deydi, ochiq aytganda. Xayrli kech sizga, Anvarga salom yo'llashyapti. Qanaqa insonlarni qadrlaysiz va hurmat qilasiz? Javob uchun rahmat. Doim shu bir so'zda odamlarni yaxshi hurmat qilaman. Haligi eng yomon ko'rgan odamim 200 emas odam yomon ko'raman. U yoqqa sizga unaqa deb, bu yoqqa bunaqa degan odamni hurmat qilmayman. Tanqidga qanaqa qaraysiz? Misol uchun sizni tanqid qiladi, haqmi, nohaqmi? Yo'q, endi nohaq bo'lsa dilingiz og'riydi. Agar haq bo'lsa bor-ku, odam hech qachon baribir o'sha tanqidni o'sha yerda o'zini apparat qilgani bilan o'zi bilan o'zi gaplashadi. Boshqa o'zingizni oqlaysizmi tanqid bo'lsa, noto'g'ri tanqid bo'lsa yoki qo'l siltab o'tib ketasiz? Yo'q. O'zimni oqlashga harakat qilmayman, lekin qanaqadir bo'ladi, nima tan olmasa kerak qilasiz ichingizda. Baribir tan olasiz uni. Lekin gohida shunaqa bo'ladi, tuhmatdek anaqalar bo'ladi. Birovni gapiga ishonib ko'zim bilan ko'rdim degan odamlar bo'ladi, u undan odam xafa bo'lib ketasan, diling og'riydi. Qaysi sportga muxlislik qilasiz? Futbolga qiziqasizmi? Qaysi terma jamoadan? Moskvadan olmaridan savol berdilar. Futbolga qiziqaman, faqat bilasizmi, men o'sha dunyo chempionatlariga qiziqaman. Yevropa chempionatiga ham qiziqmayman. Faqat dunyo chempionatiga muxlislik qiladigan yoki chiroyli o'yin bo'lsa ko'rib ketaverasiz. Chiroyli o'yin bo'lsa ko'raveraman. Bir xil. Og'abek aka ham shunaqa. Misol biz bir anaqaga u kasal qiladi odamni-da. Fanatizm. Chiroyli o'yin bo'lsa o'zimiz mana har yili 4 yil, har 4 yilda bo'ladigan chempion juda mazza qilib ko'ramizki, misol uchun davlat kelishamiz o'rtoqlar. Siz unga unda siz bitta misol choyxonadan, toshdan deylik. O'shaqa qiziqib ko'ramiz lekin. Kasbingizdan tashqari, mana xonandalik, aktyorlikdan tashqari yana nimagadir qiziqishingiz bormi? Endi bula kasb. Ha, to'g'ri. Endi qiziqishim haqiqatan shu juda tadbirkorlikka qiziqaman.
shu o'xshamayapti deb aytasiz. O'xshamayapti, lekin qiziqaman da, bu yerga nima qilay, qiziqaman. Bir katta-katta shu ishlab chiqarishlar. Ishlab chiqarishlar. Hozir ayniqsa mana hozir bizning yurtimizda shunaqa katta imkoniyatlar berilgan bir paytda men ham bir katta tadbirkor bo'lish xohlayman. Chunki faqat o'sha daromadimiz to'ydan bo'lganligi uchun nima deydi, odam zerikasan bu yoqda. Shunaqa qilib bir rahbar bo'lib o'tirsa ham yaxshi ko'raman, to'g'risi. Tushunarli. Mana bizlar shu nimagadir shu vaqtgacha xonandalarni litsenziyasi olib qo'yilsa, nima uchun olib qo'yilganligi sababi o'zbek navoiy estrada birlashmasidan uni aytilmasdi. Endi konkret bir sabab ko'rsatilmasdi. Sizni ham boshidan shunaqa kunlar o'tdi, litsenziyasi olib qo'yildi, boshqa bo'ldi. O'shanda ham hamma muxlislar hayratda, chunki endi siz xonandalar borki, ba'zi birlari o'zlari xohlaydi PR bo'lishi, unaqa rasmga tushar, bunaqa qilar, o'zlariga o'zlari qiladi-da. Sizda hamma narsa to'g'ri-da. Biz san'at vakillari ham biz ham misol uchun bilamiz, muxlislar ham biladi. Hamisha to'g'ri yurgansiz, har yerda nima deydi, bir fidoyi, bir o'zbek navoni, bir yaxshi xodimi bo'lib yurgansiz. Lekin to'satdan litsenziyangiz olib qo'yildi, hamma hayratda qoldi. Nimaga? Nima uchun? Shu savolni oynaga qarab o'zim ham o'zim har kuni beraman. O'sha endi unutdim deganda siz ham o'sha bilmay qoldim shu narsani. Yo'q, unutdingizmi yo sababini? Unutdim. Tabiiyki unutmasdan bo'lmas. O'zimni ko'p qiynab qo'ydi shu savol. Bir arzimagan bir sabab bilan olindi deb, arzimagan sabab bilan olindi, lekin endi mayli. O'tgan ish o'tdi, kimnidir ko'zga yomon ko'rib qolgandirman balki. O'sha odam kechirim ham so'radi mendan o'sha qilgan ishi uchun. O'sha qilgan odam bo'yniga oldi lekin. Yo'q, sababini bildingiz demak, o'zingiz. Bildim, bildim, sababini bildim. Demak, bu kechira olasizmi, kechirib so'ragan odammi? Yo'q, nima kechirmaymiz abi aka. Alloh kechiruvchi, biz bandasi kimmiz aka? Tushunarli. Demak, ko'pincha nima qilaman? Endi bu ham bari muxlislar uchun juda ham qiziq, hozir bu savol bermasam bo'lmaydi, chunki aktyorlikdan ko'proq pul topasizmi? Xonandalikdan topib aktyorlikka o'qataman. Misol uchun bu qachongacha davom etishi mumkin? Menimcha endi boshqa rejissyorlardan ham talab tushsa kerak sizga, deb o'ylayman. Feruz, bilasiz o'zingiz, men aktyorlikni hech qachon ya'ni bir pul topish maqsadida qilingan anaqa emas bo'ldi. Men shunchaki o'zimni shu kino bu, bilasizmi, tarix shu gapga yana qaytaman, tarix bu. Men misol uchun men o'sha Begona bahorda o'ynagan insonlar, o'sha aktyorlar. Men ular bilan bir sahnada o'ynashimni o'zi men uchun juda katta baxtda. Men Erkin Komilovdagi buyuk ustozlar bilan bir sahnada o'ynashim, o'sha Rixsi Ibrohimov bilan o'ynashim. Deylik, bizani o'sha Isamat Ergashev, biz yoshligimizda o'sha Anvar Ravonni o'ynaganda men dadam o'sha shunga qilib ismimni qo'yganman. Isamat Ergashevga xalas qilib o'sha Anvarni o'ynagan paytda men o'shalar bilan endi hayotni Alloh shunday dadam so'raganligi, shunaqa toza niyat qilganligi, shu inson bilan shu insonni bolasi o'g'li bo'lib men o'sha rol o'ynaganman. Gulchehra Ibrohimbekova, sanasak sanoq yo'q. Mana misol uchun ko'pchilik hozir mana o'ynayapmiz. Men o'sha Tohir Saidovlar bilan, Muyassar Berdiqulova, eng ana qilamiz mana Nozim To'laxo'jayevlardek insonlar bilan men tasavvur qila olmaganman. Shular bilan bitta partner bo'lib o'ynash. Mana hozir yana o'sha bitta yoshligimdan ko'ngil qo'ygan aktyorim bilan o'zim tanladim o'sha odam. Behzod Muhammadkarimov bilan. Juda hurmat qilaman shu insonni, rollarini yaxshi ko'raman. Shu inson bilan o'ynasin deb shu insonni vaqtiga qarab qo'ydik mana. Yana bir Behzod aka, mana buyuk ustozimizni o'g'illari bilasiz, o'sha men bu inson bilan nima deydi, qanaqadir yaqinligim yo'q edi, lekin shu insonni topdik biz. Behzod Hamrayev. Sharaza Hamrayev, buyuk ustozimizning o'g'illari. Shular yaqinda men bitta sahnada menga yaxshi o'g'itlarini berdilar. Men bu odamlarni qarang, mendan baxtlisa, meni anaqam ijodim mendan baxtlisanoq kerak, chunki men shular bilan partnerman. Bizga yoshim 20 da. Sheran Jo'rayevni eshitaman. Kelajakda farzandlarimiz xuddi men hozir Sheran Jo'rayevni eshitgan kabi unvonni eshitishadimi? Sizni fikringizni bilmoqchiman. Endi bilasizmi, zamon shunaqa narsa borki, mana bitta boshqa
kasb nuqtai nazar bilan taqqoslab bersa, bir paytlar bunaqa klyosh shimlar moda bo'lgan-a. Abi aka, qarang, yoshligimizda bizning akalarimiz 67-68 yillar o'sha endi taxminan o'sha paytlarda bunaqa shimlar, kostyum yoqalar bunaqa katta naqalar Duhport kostyum aylanib kelib hozir yana o'sha narsa yana moda bo'lyapti. Shunaqa mana bu hozirgi bizdagi mana bu zamonaviy estrada, rep, rop, rok degan narsalar bu bundan bir 70 yil, 60 yil oldin bizdan oldingi Yevropadan kelib, ulardan o'tib ketib, endi bizga bizlardan buni o'tib ketadi bu. Hozir sabr qilishimiz kerak. Bu hozir muxlislarning talabida endi hozir shunaqa bo'layotgan bo'lsa, yana 20 yildan keyin qanaqa bo'lar ekan? San'at endi vobshe naqa bo'lib ketdi. Yo'q. Unaqa bo'lib ketmaydi, xudo xolasa. Yaxshilik tomon ketyapti. Mana hozir hukumatimiz tomonidan ham jonli ijroga mana hali yaqinda mana O'zbek konsert birlashmasi xudo xolasa yana o'sha jonli ijro haqidagi farmonlar, chiroyli qarorlar qabul qilinyapti. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bu haligi hozir juda ko'p aytishyapti, ashulachi ko'paldi, xops ko'paldi, artist ko'payib ketdi. Hali ozayib qoladi. Ozayadi o'z-o'zidan. Danaga danakka, puchakka puchakka saraladigan paytlar kelyapti, faqat ozgina qoldi. Sabr qilib turamiz, xudo xolasa mana yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Sherdodi jonli ijro haqida gap ketdi. Ko'plar aytadiki, ko'p xonandalari, misol uchun biz bilamiz, ular to'yda borib jonli ijro qilishadi. Hech qaysi odam palon so'm pul berib to'yda panorama qildirmaydi. Asosan viloyatlar aytayapman. Bu yerda birov endi o'z-o'zidan shunaqa panorama bilan bo'ladi. Siz bilan misol uchun jonli ijro balkim sizga ham bo'lishi mumkin. Jonli ijro qila olmaydi degan. O'rinsiz tanqidlar. Shularga qanaqa misol uchun hozir bir javob bersak. Endi bilasizmi, men aytmoqchi bo'lganim jonli ijrodagi konsertlar haqida ko'p. Bunaqa qilsa nimaga siz jonli ijroga beramiz? Jonli ijroda konsert berish uchun borku juda katta mablag' kerak. Juda katta kuch kerak, juda katta vaqt kerak. Men shu narsani bir hapsala qilib boshlab yuribman-da. Lekin bu faqat o'sha xopizdi, demak imkoniyat yo'q ekan, chiqib ijro qila olmaydi ekan degan narsa emas. Ijro qiladi, hamma o'zini imkoniyati darajasi qiladi. Bundan keyin endi qilishi ham shart. Endi shunaqa hozir shunaqa narsalar bo'lyaptiki, konsert bo'lgandan keyin o'sha misol uchun jonli ijroda konsertning narxi bunaqa, panoramadagi konsert narxi bunaqa. Shunaqa imkoniyatlar va ko'pchilik aytadiki, masalan, hozir qisqa aytib beraman, nima uchun jonli ijroda konsertning xarajati ko'p bo'ladi? Chunki bitta sozandani bir kunlik haqqi misol uchun endi hech narsa yashirish shart emas misol uchun kamida 20-30 dollar, 40 dollar pul so'raydi. Bitta sozanda bir kunga ishlab berish uchun u bilan kamida 1.5 oy, 2 oy repetitsiya qilish kerak. Bitta endi bizaga kamida o'sha jonli ijro qilish uchun bir 12 ta sozanda kerak. 12 ta sozandani endi ko'paytirasiz. Demak, bir kunlik ularning ovqati o'sha puldan tashqari demak. Ha, hali puldan tashqari. O'sha repetitsiya mashg'ulot qiladigan joyning arendasi va o'zingizni o'sha paytdagi hamma ishlaringizdan yig'ishtirib qo'yib, to'yingiz bormi, xizmatingiz bormi, boshqa bormi, hammasini yig'ishtirib o'sha qilish kerak. Juda katta ish. Va endi shunga loyiq biz daromad olamaymiz deb. O'shaning uchun shou biznes demaydilar. Biznes uchun-uchiga olib kelib hech bo'lmaganda o'sha qilgan xarajatingizni qoplash uchun o'sha panorama qilinadi-da, to'g'risi. Juda haligi to'g'ri, endi hamma bunaqa qiladi deyotganim yo'q. Imkoniyati yo'q odamlar majbur qilyapti u narsani panorama, lekin hamma xopizlarga hozir ketyapti-ku, 3-4 ta xopiz jonli ijro qila olmaydi. Balki 3-4 tasidan boshqasi aytam yo'q, unaqa narsa emas. Hali vaqt keladi. Hamma xudo xolasa jonli ijro o'zini qobiliyatini, imkoniyatini ko'rsatadi xudo xolasa. Bunga oz qoldi. Birorta qo'shiq mana aytib bersak yaxshi bo'ladi hozir shu o'rinda. Ha, jonli ijroda. Jonli ijrodan O'zingizning ijodingizda juda ko'p qo'shiqlar bor, eng yoqtirganingiz aytib o'tiring. Men misol uchun, deylik hozir Xorazm yaxshi naqalardan birozgina xilgoy qilib beraman. To'ylarni aytib beraman.
Bitem bas eyle o gamlı kış Ölsene bahar olur Sahra yüzün bir afşe bilen Lana ola zar olur Rahat meşakkat astide dur Akiyet yürür güvah Altıyın kümüş hem Otğa uçuyup Beye bağırılır İnanım ayıp bir Ben de soğan tokuldu değil mi? Bitti, devamı Ahtarım diyen koşuyor Cüdem yaş borlaçılar içindeyim Cüdem yaşlar içindeyim Olmalı aşk etti Uşan ne kuratın ayıp bir orası mı? Hazır Mene işkten kügen yüreğim yarım Künlü yarının baktı ham yarım Mene işkten kügen yüreğim yarım Künlü yarının baktı ham yarım Kurvak kadar korktum Baş bakışa korktum İşte joylar Kurlu soydan vuttum mu? Yine ne dedin? Ya bu kimme sözü özü bu mu? Halk mı ya şair mi? Ya o cüde Klasik şair mi sözü? Ya Aleki o şey, kuru akadar okuma degen cahayı buyan, buyan hazırmaz. Bu sofandara folklor sanatıdan kesip çıkan cahayı koyulgen. Haa, çınarlı. Ama ben sizi gibi bir mahçı bugün sorularım indi. Toy hizmetlerde yürüyorsunuz, bilemiz. Aşkeyen borarsın mı şuna kadar ağır aşırı reyti? Aşke aldım, borardım. Ya şey, bundan bir 10 yılda aldım, borardım. Lekin kana kadar çarçatıp koydu. Ertalab ham kechqurun xizmat qilish charchatib qo'ygani uchun hozir bormayman to'g'risi. Oldin borganman. Qo'lingizda tori bilan? Albatta. Hozir ham to'ylarda boshida mana shu Xorazm suvorlaridan, saftilaridan qo'limizdan kelgancha aytamiz. Keyin bu yog'i bizga tegib qoladi. Yoshgani ketaveradi. Aka endi hozir hammasi unga-ham talabga javob berish kerak. Misol uchun erta bir kun so'rashda rep ham aytgan bo'larmi? Yo'q. Rap'de özümü kuramıyorum. Kılamıyorum çünkü. Mek, bu şey... İki tanesi de özümü kuramıyorum. Komedi de kuramıyorum. Özümünü kinada, ana kadar aktörüs gibi bu işe. Bir adar rock'ta rap'de kuramıyorum özümünü. O yüzden kimdir bana misal için siz kuramazsınız mümkün. Lekin kimdir misal için kılamıyorum desem bu bütün umur kılamıyorum diye gelmez ki. Belki kimdir için imkanat verirse, teklif kılsa... Ben de misal için kuru yaptık misal komedi yani. İbrahim Bey'e. Ben oynamıyorum ben de. Haklamıyorum ben. Ha, o yüzden haklamıyorsunuz? Yok, haklamıyorum ben. O şu için. Çünkü bitti nazarın kül gibi şey. Anakayım kerek, hazırlayım kerek. Bu partları hem de bana kızıkçılar bak mı zakir eken, artık eken. Kursa tuklar. Hala ki hafızla ilk tanık adamdan çakırıp hayatta bugün vakiyelerden hem de keçesim de madır az isim de yok, o şey bulardı. Bir günü çıkıp bana çakırıştı. Bir iki de şimdi çöyle vakiyen ad veriyordum. Rasa gülüştü de. Oradan bir 15-20 günlükte tuğya vardık. Halbuki tuğhanada çıkıştan aldı, oturası yuvan mı ya da tuğ baştan geliyor. Eke bir tabi olsun, çıra yakışır, yengizden bir tabi olsun diye yürüyordu. Eke tuğ baştan alsın ağzı mı? Yok, eke meşit tabi olsun, yok, bu meyde o dedi. Çürmedim ya. Keçe yaman mazak kıldırdıydı da gene onları. O menge, aynı tut eti menge yerken ege, yengizden. Öte yengizden olsun, ben ettim ha, yerteke mi kamidede oynasın ha. Men bilan menda xarakterim shu jiddiy gaplashishni yaxshi ko'raman. Nima o'zi mana bu bo'lganim bilan. Men o'sha haligi yengizdan bo'lsa deb tursa, keyin men javob bera olmayman unga. O'shaning uchun jiddiy rolda o'ynashni yaxshi ko'raman. To'g'ri, bu gap hech to'g'ri bo'ldi, haqiqatan. Avvalgilardan to'g'ri bo'ldi, lekin bu o'zingiz haqiqatan o'ynamayotganingizga to'g'ri isbot bo'ldi demoqchiman. Bitta savol bo'pti. Siz qaysi san'atkorni san'atini hurmat qilasiz? Misol uchun Ozodbek Nazarbekovni Sanatı yokadı mı sizge? Elbette. Azat ekeni sanatları yokadı. Her tam olduğuna insanın hırmat kılam azat ekeni. Birinci olarak uzun tutuşları. Ciddiliği. Ve cüden kemterliliği. Hemen bir dik kuruşu. Çünkü yaşamayayım ben şu azat ekeni uruyunda başka sanatkarlarını uzun kuzum kuramen değilse. O şeyler bugün de belki... Buradan sen kötü olamazsın.
Ozodbek Nazarbekovga berilgan omad Alloh tomonidan, unga berilgan hamma anaqani ancha-muncha odam ko'tara olmaydi. Shu odam munosib ko'tarib yuribdi. Omadini bersin, men havas qilaman. Shu insonning shu elni yurt nazarga tushish, hukumatimiz nazarga tushish bizga ham nasib qilsin. Men juda havas qilaman. Bular hozir mana Ozodbek Nazarbekov Yoshlar teleradio kanaliga direktor bo'ldi. Siz ham endi doim shu tarmoqlarda kuzatib borasiz, faolsiz. Juda ko'p odam tanqid qildi. Direktorligiga eplay oladimi yoshlar bu jurnalist bo'lmasa yoki umuman bu boshqa soha bo'lsa? Sizning fikringiz qanaqa shu ma'noda? Yo'q, endi qarang, hali to'ydan oldin nog'ora chalib menimcha eplaydi. Nimaga? Bunga misol uchun jurnalist bo'lish shart emas. Hurmatli prezidentimiz bekorga qilmadilar uni, chunki u xalq ichida yuribdi. Xalqi dardini biladi, nima yoqishligini biladi Ozod aka. Shuni xudo xolosa, yoshlar telekanalini o'sha 50% aksiyasini ham o'sha haligi yangi tashkil qilingan yoshlar ittifoqiga ham munosib bo'lganligi buni bekorga emas. Ana shu yoshlarning dardini, hozir yoshlargadek bo'ladigan muammolarni birgalikda yoritish o'sha telekanal orqali. Yoshlar telekanali ku. O'sha faqat u musiqadan anaqadan iborat emas-ku. Nima uchun men shunday qabul qildim? Shu prezidentimiz shunga ishonch bildirdilarki, o'sha xalqning ichida yurgan odam biladi shuni. Yoshlarga nima, yoshlarning muammosi nima? Olib kelib o'sha ko'taradi, televizorda ko'rsatadi shu muammosini. Va mana shu barham bo'ladi shuni xalq deganingda. Endi ana taqtilatgan odam aka. Bu farishtani ham bular hozir shunaqa narsalar, to'g'rislik orqasidan gapiraveradi. Hali to'xtang. Men hurmatli shoirimiz Botir Ergashev juda chiroyli javob yozdi shunga. O'qigan bo'lsangiz. Ha, vaqt beringlik. Agar shunaqa bo'layotgan bo'lsa, balkim sizdan ham chiroyli eplab ketar o'sha ishongan odamlaringizdan. Meni nuqtai nazarimdan Ozod aka eplaydi xudo xolosa. Chiroyli bo'ladi. Mana bizdan vakil bo'lganlarga juda xopizlarning dardini biladi, xonandalarning dardini biladi. Bu tarafdan. Men juda xursand bo'ldim. Juda ham xursand bo'ldim. O'sha Ozod akani shu shunaqa bo'lganiga juda xursand bo'ldim. Xudo xolosa endi mana shu san'at ichidagi, madaniyat ichidagi kino umumiy o'zimizning muammolarimizni biz Ozodbekga aytamiz misol uchun. Bu yana o'sha muammolar hal bo'ladi. Men xursandman. Tushunarli. san'atkorni to'yda xizmat qilish qanaqadir bir reyting yoki boshqa narsalarga qaraydimi? Ya'niki, misol uchun men bilamanki Og'abeyga to'y qiladilarmi? Xorazmda, endi sizlar asosan Xorazmda to'ylaringizni o'tkazasizlar. Og'abeyga to'y qiladilarmi yoki umuman boshqa bir oila a'zolaridan boshqa birortasi to'y qiladimi? Ozodbek Nazarbekov o'sha yerda xizmatda bo'ladi. To'g'ri? Nima uchun boshqa san'atkorlar emas, aynan Ozodbek Nazarbekov? Misol uchun ular yo'nalishda ham, xuddi ulardek ham to'y, misol uchun fayzli o'tkazadigan xonandalar ham juda ko'p. Endi qarang, misol uchun bitta og'aynachilik, do'stlik degan ham gap bor. Qolaversa, xalqning talabi degan narsa. Bugungi talab nima? Biz ham misol uchun to'yda har yili to'y bermaymiz-ku. Bugun o'sha xohil, o'sha misol bizimiz to'yga kelayotgan mahalladagilar, qarindoshlar, yaqinlar, shu Og'abek Sobir to'yga shu yaxshi san'atkorlar keladi, Ozodbeklar keladi, palonchilar, istonchilar keladi deb keladi-da endi. Shu olib kelishingiz kerak-da endi shuni. Bir ikkinchilab qanday keyin bu bizni do'stligimizni o'zi shundoq ham san'atkorlar san'atkorlarni ko'ra olmaydi, bular bir-birisi bilan dushman degan narsalar. Hech bo'lmasa yaxshi kunlarimizda yo'q, naqa biz bunaqa emasmiz, mana bordi keldi qilamiz biz. Biz doim Ozod akaning uyda to'y bo'ladigan bo'lsa, ostiga bizning uyimizda to'y bo'ladigan bo'lsa xizmat qiladi. U hech qanday bitta misol uchun moliyaviy yoki boshqa tomondan hech kim birovdan hech qanday manfaatdor emas. Shunchaki do'stlik, shunchaki hamkasblik, mehr-oqibat bu. To'g'ri, tushunarli. To'y haqida gap ketdi. Xudoyim hammamiz to'ylarga yetkazsin. Og'abek akani qizlar turmushga chiqqan paytda endi tarmoqlarda hamma yoqda keng nima deydi, tarqalib ketdi suratlar. Saytlarda e'lon qilindi, gazetalarda e'lon qilindi va juda ham ko'p odamlar o'sha payt fikrini kuzatdim. Hammasi baxt tilayapti albatta. Va nahotki Og'abek akani shunaqa katta qizlari bo'lsa deb ko'plar yozyapti-da. Sizlar yoshingizni faqat yashirib yurasiz, chunki aniq bir tashxis qo'yib bo'lmaydi yoshingizga.
Erta bir kun misol uchun o'g'lingiz uylanib yoki bir misol uchun hammani boshida bor, qiz uzatgan paytingiz birdan shunaqa fikrlar kelishi mumkin-da. Shunaqalarga qanaqadir bir javob bormi oldindan? Baribir siz uni yashira olmaysiz, xohlaysizmi yo'qmi? To'yga do'stlaringiz boradi, san'atkor, hamma do'stlaringiz, ular baribir sizga shuna rasmga olatda qo'yar ular. Siz uni taqiq qo'ya olmaysiz ular hech qaysiga. Buni bilasiz o'zingiz. To'g'ri. Yana bitta narsaki, yana shu o'rinda bitta gapimni davom ettiraman. Anvar Sanayev ham yashirib yurardilar. Ya'ni ki, yoshlar nimasi oilasini u aynan ulari shu qizlar turmushga chiqayotgani sizdan tarqab ketdi. Ya'ni ki, o'zingiz bilmagan holda shuni rasmga qo'yib baxtdilar. Men havas qildim. Havas qilib, haqiqatdan o'sha yozgan postingizdan ham bilindi. Lekin sizdan tarqaldi. Erta bir kun sizni ham oilaviy hayotingiz boshqadan bu mumkin-da endi. Ilohim shunaqa bo'lsin. Ilohim, ha. Misol uchun men Anvar akani juda qattiq hurmat qilaman. Men birinchi o'sha Toshkentga kelganimda men Anvar aka meni juda qo'llagan. Shu fursatdan foydalanib men ustozlik qarayman Anvar Sanayevga. Juda hurmat qilaman. Meni birinchi ko'rsatuvlarimga intervyular berib, menga oq yo'l tilagan, "Uka bos" deb menga ko'ngil bergan. Menga mana shunaqa bir haligi nima dedi, moralli poddeshka dedi-ku, o'shanga Anvar Sanayev menga bergan o'shanga. Men u odamdan juda xursandman. Va meni o'sha Toshkentda hurmat qilib yaqin borib kelgan eng yaqinlar ichida Dilshod aka Rahmonov, Anvar aka Sanayev bizga boshqacha bir men ulardan kichkinaman lekin shu men shu shular bilan juda og'aynimchiligim boshqacha to'g'risi. Qolaversa men o'sha Anvar akaning to'yida, qizlarning to'yida xizmat qilganda chetdan turib ilohim bizlarga yetkizsin shularga. Juda chiroyli to'y bo'ldi, yuranaqa bo'ldi. Niyat qilib qo'yib yubordim. Bajonadim, men ham xudo xolasa shunday kunlar Alloh yetkazsin, bizlar o'g'limiz, qizimiz bor, ertaga shunday kunlar yetkazsin. Yomon narsa emas-ku. O'sha buni shunaqa qizi bormadi degan narsa u juda katta baxt. To'g'ri. Bo'ladi, endi aka shunaqa bo'lgandan keyin degandan ko'ra. Yosh ko'ringiz. Ha, savol bo'pti muxlislardan, savollarni o'qimayotganimga yana xafa bo'lishyapti. Biror bir aktrisani, o'sha partneringizni sevib qolishdan qo'rqmaysizmi? Eh, nozik savollar. Bu kulgi uchun aytilgan gaplar. Albatta. Yo, oxiri kinolarda shunaqa bo'libdimi? Yo'q, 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 endi unaqa bo'lmasin. Hammamizda oilamiz bor, chunki men bilan hozirgi kunda partner bo'layotgan Shahlo xonim oilalari bor. Doim o'sha turmush o'rtoqlari, onalari yonida. Unday bo'lmaganda ham hammamizda oilamiz bor, boshqamiz bor. Men unda hazil qilib aytdim kulgi bo'lish uchun, lekin shunaqa ijro qilinadiki, mana shu savol berayotgan muxlis baribir shubhalanadi. Chunki men shunaqa qilmasam bo'lmaydi abi aka. Men aldab tursam bo'lmaydi. Meni ko'zim shunaqa sevgi ko'zi bilan qarash kerakki, hamin uni keyin haligi ekranda bilinib qolsa u meni hech tomoshabin kechirmaydi keyin. Ammo endi ularga ayta olmanki, ashu sizlar shunaqa shubhalanmasliklar uchun men shunga sandaylab qaradim, bo'lmasa qarab bilardim unga, deya olmayman-ku. To'g'ri. Keyin kechirib so'rab qolaman men, masalan, uchun haligi o'zingiz yig'ladingizmi? Shunaqa qildingizmi degan savollar berilmasligi uchun o'sha yerda jon jahdingiz bilan berilib, haqiqatdan shu insonni sevgan avvalambor sevish ham kerak. Misol uchun men uni sevganim bilan unga bir yomon niyatim yo'q. Yoki yo hamma ham sevadi. Sevish bilan sevish farqi bor. Ya'ni bir maqsadli sevish bor, shunchaki go'zalligini sevish bor. Bu farqi bor narsani, haligi xunuk niyati yo'q, g'araz niyati yo'q sevish bor. Demak, qo'rqasizmi, qo'rqmaysizmi? Savol qo'rqish qo'rqmaslik. Qo'rqmayman, endi men qo'rqaman. Endi yana bitta hazil savol, hammani sevish kerak, sevaman dedingiz. Nargiza Abdullayevani ko'proq sevganmisiz, Shahlo Temirovani? Endi menga qarang, shu masalalar juda nozik savollar bo'lyapti. Haqiqatan hazil. Nargiza Abdullayeva. Aytmoqchimanki, qaysimada jiddiyroq bo'ldi bu jarayon? Nargiza Abdullayeva, bilasizmi, har tomonlama o'rnak qiz. O'rnak qiz. Odobi ham, axloqi ham. Endi o'sha filmda o'ynagan bo'lsak, Nargizani yaxshi ma'noda yaxshi ko'rib qoldim. Ayol sifatida, u paytda turmush yo'q edi haqiqatan. Lekin shundan bo'lsa-da, u uni o'zini tutishlari,
juda Nargizadek odobli, Nargizadek qanaqadir bir o'zini begona erkaklardan himoya qiladigan, juda uyalchang, odobli, xulqi meni juda qoyil qoldirgan. Hozirgacha Nargizaga shu ta'zim qilamanki, shu qiz kim nima desa deyaversin. Shu qiz haqida ham kim nimalar degandir balki o'sha paytda ham. Lekin men bilaman, mendan so'ragan odamlarga men aytganman. Xudodan qo'rqin, unaqa demagin. Nargizani men bilaman, sen bilmasang. Men 1.5 yil o'sha film olish jarayonida men u bilan o'sha birga bo'ldik shu narsalar. Uni hech qachon unaqa sezmadim lekin men uni. Birov bilan telefonda gaplashib o'tirganini ham sezmadim. Birov bilan xat olishib yozib o'tirganini ham sezmadim. O'zbekka birov degan mashina oblib olib ketganini ham sezmadim, ko'rmadim. Doim o'zimizni o'sha kinoga olib olib ketadigan mashina, dejurniy mashina, lekin navbatchi mashina olib boradi, shu olib keladi. O'shaning uchun mana Shahlo ham shunaqa, onasi bilan keladi, onasi bilan ketadi. Hech bir unaqa o'shatdagi atrofimizdagi odamlar ham shubhalanadigan darajadagi narsa yo'qda. Xo'p, image to'g'risida savol berishdi. Imijingizni o'zgartirasizmi? Yo'q. Shu imijda qolasizmi? Imijni o'zgartirish haqida o'zi bormi sizda shug'ullanadigan bo'lsam, yo'q, o'zingiz faqat. Yo'q, aka, bitta tarog'im bor, o'sha o'zgartiradi. Xo'p, o'zgartirish niyat bor yo'q? Bor aka, yaxshi bir anaqa bo'lsa o'zgartirish niyatim bor. Futbol to'g'risida yana savol bo'pti, Realmi, Barsami degan savol. Barsani yaxshi ko'raman. Yaqinda o'shaning uchun men Ispaniyaga borib, o'sha Barsani shu stadioniga kirib, o'sha joylarni ziyorat qilib keldim. Barsani yaxshi ko'raman. Nega aynan faqat Ibrohim aka bilan, Ibrohim Rasulov bilan ishlaysiz? Endi boshqa rejissyorlarda o'zingizni ko'rsang, juda ham qo'rqasizmi? Yo'q, qo'rqishdan emas. Meni chaqirmadi boshqa rejissyor. Rostdan chaqirmadi. Yo'q. Men lekin umuman boshqacha o'ylardim. Ha, shu yo'q, chunki chaqirmadi. Meni ham fikrim shu Begona Bahorni saqlab qolish uchun bu shu boshqa kinoda. Yo'q, meni chaqirmadi. Meni chaqirmadi deganim qaysi ma'noda? Men 1-4 ta podkast qildim-da. Ha, ha. A, demak chaqirganda sizni. Yo'q, men kutgan rejissyorlar chaqirmadi. Ha, shunday deng-da. Endi nomini aytmang. Chaqirdi, sen hozir ham chaqiradi. U rejissyorlardan men o'ynashni xohlamayman. Hozir qaysi ma'nodaki, misol uchun men uni yomon demayapman. Meni Ibrohim akaning bitta gapi bordi. Anvar dedi, men sen o'sha anaqada yomon o'ynasan demayman dedi. Lekin senga beradigan zadachani, sen ko'taradigan toshni men bilaman. Yomon aktyor, yomon aktrisa bo'lmaydi. Yomon rejissyor bo'ladi. Juda o'rinli fikrat. Ha. Yomon aktyor, yomon aktrisadan ham nima uchun o'sha yomon bo'lib qolgan bilasizmi? Yoki unga me'yordan oshiq zadacha berilgan, yoki kam berilgan. Me'yor topilmagan, u o'shani o'ynata olmagan, ishlata olmagan. O'shaning uchun yomon aktyor bo'lmaydi. Senga ular zadacha bera olmasligi uchun tomoshabin uni rejissyorni ayblamaydi. Demak, misol uchun o'ynamayapti deydi aktyor. Chunki aktyor edi ekranda, aktrisa. Men o'sha uchun aytaman, meni tosh tarozimni Ibrohim Rasulov biladi. Mendan nima yasab bo'ladi, nima yasab bo'lmaydi. Chunki men aktyor qilgan ham shu odamda. Konsertda to'g'risida savol berishyapti. Qachon konsert berasiz? Mana bu yil ham rejalar qilyapman. To'g'risini aytsam, shu moliyaviy tomoni ozgina shu muammo bo'lyapti. Shu bizga hozir ozgina sponsor kerak, o'sha kerak, chunki hozir yana juda oshib ketdi bizani konsert qo'yishimiz. Hech narsadan sirmas. 2 kun konsert qo'yaman desam, hozir bilasizmi? 250 million pul kerak bo'lyapti. Nimasini yashiraman? Haqiqatan 250 million pulni qayerdan olaman men? Shunaqa pulim yo'q. Shuncha konsert qo'ya olmayapman. Nima uchun kerak desam, men uni kerak bo'lsa vaqt bo'lganda hisob-kitobini ham berishim mumkin. Reklama qilish kerak-ku, reklamalar qimmat. Sozandalar ishlash kerak, kiyinish kerak, kiyintirish kerak, aktyor ansambllar o'ynash kerak. Bu million tomoshabin shunday keladi, shunday 2 soatlik konsert qo'yib ketadi, lekin uning ichida qanchalik mehnat bor. Masalan, o'sha bitta sahna dekoratsiyasiga hozir biz ko'rayotgan odam nimaga sahna dekoratsiyasi deydi? Kerak shu narsalar. Mayli unaqa hashamatli bo'lmasa ham, o'sha siz o'ylagan shunday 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 pardani shunday qo'yish uchun ham 20-30 million pul kerak. Endi katta sahna. Ustoz san'at saroyini bir kunlik ijara haqi qancha? 12.5 million. 12.5 million, ha, deylik.
u alaqada, keyin uni svet alaqada to'lash kerak. Ichidagi ovoz kuchaytirgich usilitorga alaqada to'lash kerak. Ha, ular nima uchun pul ko'p ketadi? Nimaga konsert bermayapsiz deydilar? A, konsert berish uchun pul kerak. O'sha naqa deydiganlar ham pulni berib qo'y, sponsor bo'l deish kerak. Ha, pul kerak. Men hozir mana 3 yildan buyog'i yozib qo'ygan albomimni na sotuvga chiqara olaman, na uni ana qila olaman. Vaqt o'tib ketyapti. Shu konsertimda aytaman, hech kim aytmaydi, shuni saqlab qo'yibman 3 yildan buyog'i. 2014-yil oxirgi konsert bergan bo'lsa, mana 3-chi yil bo'ladi. Konsert bera olmayapman. Chunki birinchilar yil bo'yi yaxshi kunlar, yaxshi anaqalar band. Ha, to'g'ri. Band. Uchun men 1,5 million oldin kun olib qo'yishim kerak. To'g'ri. Lekin 1,5 million ertaga nima bo'lishini bilmaydigan odam 1,5 million oldin qanday kun olib qo'yasiz? O'sha bu ma'lumotni men o'zim ham tasdiqlashim mumkin. Yaqinda shu Isfroz san'atlarining direktori bilan intervyu qildim. 2018 yil may oyigacha band edi. Mana. 2018 yil may deb qachon u? Hali 2017 yil may kelmadi, to'g'rimi? O'tib ketdi. 1,5 yil vaqt bor-da, xolos. Men o'shani so'ragan, men martda so'radim, hali may kelmadi. Mana shuda. 1,5 yil aytayapman sizga, 1,5 yil oldin konsert kuni belgilab qo'yish kerak. Siz endi yoz o'rtasiga bor konsert qilmiz, to'g'rimi? Shuni aytingiz. Men hozir mana, hozir bugun misol uchun noyabr, dekabrda konsert beraman desam, kunlar band. Lekin boshqa kunlari u konsertni ham o'zining sezoni bor-da, albatta. Viloyatlarchi, viloyatlardagi konsertlar. Oliyda mana gastrol konsert Andijonga qachon kelasiz deyishdi. Stadionda mana Anvar aka Sanayev ustoz bo'lasiz. Shunga o'xshab unda stadionga borib konsert bermoqchisiz bo'libdi. Bo'ladi, habiga o'shanga ham boqir, yaxshi o'sha ishini ustasi bo'lgan o'sha tashkilotchi kerak. O'sha ham muammo. Tashkilotchi kerak. U ham o'sha stadionda konsert ham ancha osonmas. Uni tashkillashtirish unga ham ancha xarajat ketadi. Lekin to'g'ri, bu Issiqxon san'at saroyidagi emas, lekin baribir uni ham xarajati bor. Unga asosan yaxshi tashkilotchi kerak. Yaxshi tashkilotchi kerak. Siz prodyuser bilan ishlaysizmi yo o'zingiz? Yo'q, o'zim aka. Hech yonimda, hatto administrator ham o'zimni ukam, boshqa u begona emas, hech qanday bir shu paytgacha prodyuser deganda ko'p odam prodyuserni noto'g'ri tushunadi. Prodyuser boshqa narsa, administrator boshqa narsa. Prodyuser ya'ni u sizga pul tikadigan odam, xomiy. Siz unga, ya'ni siz baxna odam bo'lib qolasiz. Unga administrator u sizga bo'ysunadigan odam, sizni ish yurituvchingiz. U shuni farqini ham aytib qo'ymasak, shu odam noto'g'ri tushunadi. Yana bitta savol, akangiz bilan ijodiy hamkorlik. Ha. Akam bilan ijodiy hamkorlikni mana har yil konsertimda bilasiz, akam bilan bir juft chiqib jonli ijro qilamiz, boshqa qilamiz. Akam ham misol uchun konsert qo'yadigan payt bo'lsa, har yili o'shanda men birinchi o'sha badiy tomonlama, ijodiy tomonlama meni maslahat chiqib qo'yadi. Biz bir-birimizdan hech qachon bemaslahat ish qilmaymiz. Anvar, siz nima deyapsiz, mana shularga yoki men bu sahna ko'rish nima qilamiz, dekoratsiya nima qilamiz, qaysi raqqosa, qaysi rassom bilan ishlaymiz, qaysi bastakor bilan ishlaymiz, qaysi qo'shiqlar, qaysi ketma-ketligigacha biz, men ham konsertimda og'abek ekan, endi nima deydi, eng aka uka shunday ijodkor bo'lib turib, qanday begonadan unaqa maslahatchi so'raysiz? Ular ham bor, begonalar ham bor, o'zini sozandalar bilan maslahatlashadi, yaqin anaqalar, lekin o'sha asosiy biz og'a bekan bilan shu ikkalamiz hal qilamiz ko'p narsani. Tushunarli. Ular qanaqadir kliplarda rol ijro qilganmisiz yo? Og'a bekanmi? Ko'rmaganmiz yoki bilmayman. Yo'q, yo'q, kliplarda ijro qilmaganman, lekin shunaqa bir narsa qilsangiz bo'lmaydimi? Jon deb o'ylardim. Og'a bekan bilan yaqinda bitta narsa qilyapmiz biz. Ya'ni Mumtoz qo'shiqlar ikkalamiz ya'ni duet ijro qilganday qilib, ya'ni u boshqa nom bilan aytiladi, haligi jo'ravoz deydi, Mumtoz tilda jo'ravoz bo'lib film konsert qilish niyatimiz bor. Demak, ular bilan har doim axir inoq do'st, har bir masalada men ustozim-ku, shunaqa savollar akam-ku, akangiz bilan qanaqa munosabatlaringiz degan savollar. Bilasiz, misol uchun bu sir emas, ko'pgina oilalarda aka-ukalar bilan shunaqa narsalar ko'p-da, baribir xohlaymizmi yo'qmi? Meni mana shu yerda urib turgan yuragim og'ab ekan-ku, men qanday odam? U gapirish mumkin emas vaqtda men. Mumkin emas. Men u
san'atga olib kelgan odam shu meni. Men shu odamga havas qilganman. Men mendan katta akam jigarim bo'lsa, bir ota bir onadan bo'lganmiz qanday uni? Men tasavvur qila olmayman uni ham. Uni oramiz buzilishini yoki xudo saqlasin qanaqa shayton tushishini. Avvalambor mana shunday o'zlarini qimmatli vaqtlarini ayamasdan bizga e'tibor qaratgan, hurmat qilgan, savol yo'llagan barcha muxlislarimiz, muxlis bo'lmasa ham oddiy tomoshabinlar, albatta muxlis bo'lish shart emas. Hamma-hammani biz juda ham yaxshi ko'ramiz, chunki bir odamlar o'yladiki, men qo'shchini eshitmayman deydi. Men qo'shchini deydi, hurmat qilmayman. Misol uchun de. U ikkinchi darajali. Eng birinchi darajasi shu shu inson shuni tanib avvalambor ozgina bo'lsa ham hurmat qilib e'tibor ko'rsatganini o'zi bizga yetadi. Vaqt kelar muxlisam bo'lib qolar. Balki e'tibor qaratmagandir. Balki ko'zim men shunaqa sharoitlarni ko'rganmanki, endi sizni anaqa ashulalarni e'tibor bilan eshitib ko'rmagan ekanman. Ana bu diskingizni oldim, men menga ashulangiz yoqib qoldi, men mashulangiz yoqib qoldi. E'tibor qaratmagan ham ko'pchilik odamlar bor. Ajabmas mana shu intervyumizdan keyin keshun rasulasini eshitib ko'ring. Keshun ijodini qiziqib ko'ring. 10 ming million ta odamlar bo'lib qoladi. Yana biz muxlislarimiz safi ortadi. Maqsadimiz ham shu, muxlislarni orttirish. E'tiborida yo'q odamlarni e'tiborga tushish. Hammaga Xorazmning sho'x qo'shiqlaridek chiroyli kayfiyat doim shu qo'shiq eshitadigan kayfiyat sizdan tark etmasin. Shuning uchun Xorazm lazgisidan bir ana qilib raqsga tushsin. Hamma endi ozgina anaqa bo'lsa ham. Nima deysiz, buyursin? Zo'r bo'ladi. Xo'p, demak xayrlashib bo'ldik. Sizlarga rahmat, biz ham xayrlashib olaylik. Anvar akamdan endi jonli eshitamiz. Hey amon, hey amon, amon. Asiran bi namoyam bi kasam girib ta'oram amon. Umrimda yezmaram gul-gul zor sayrini. Fasl bahor istamaram bilbil olmasa. Gul zor sayrini eylaram ali gul olmasa ey. Amon ey amon qaysi falay burjunim hey miro fir anvorsan qaysi sada durjunim hey gavhari shahvorsan qaysi xotana og'usun navpayi tatorsan ey qaysi chamanzorning navlayi gun navrsan Soylamana Firuzxon tunni sevar yorisiz ala göz boy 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 qara göz boy boy ala göz boy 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 qara göz boy boy qomatinga banda dur bavara servirovam qomatinga banda dur hey bavara servirovam lal labing rashkidin uncha irur bag'riqam Chunki chaman sahnida bo'lsa yuzingil nishon ey nolasin eylar fuzun bulbuli bihonimon suylanmana habiyaka kimni sevar yorisiz alajiz boy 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 qaragiz boy boy hey alajiz boy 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 qaragiz boy hey alajiz boy o qaragiz boy boy Mali efirimizi zavirşat kılamız bugün Firuz Muhammed ve Dilşah Medya Kine Kampanyası Medya Kine Kampanyası icatkarları bilen bilen Amerikan bilen sohbet kıldık. Evvelen bir bizden ben şimdi şerait kılıp çakırıp itibar karatken Dilşah Medya Kine Kampanyası ge ve onun berçe icadi yürükleri ge bana kadir ortadaki zahmetkeş operatörlerimiz, rehberlerimiz hemeleri ge san'atkorlar nomidan qizg'in o'zim nomimdan minnatdorchiligimni bildiraman. Bularni mana shunday ijodiy va dunyoviy ishlariga ham Alloh doim fayz barokat ato etsin. Ishlariga rivoj bersin, chunki mana hozir minglab insonlarni balkim
hojatini chiqargandirmiz, ozgina ko'ngilni olgandirmiz, xursandchiligiga xursandchilik qo'shgandirmiz. Bu hammasi Dilshoh Media'ni zahmatli mehnatlari uchun bo'layapti. Bular sizu bizdan hech qanaqa manfaatdor emas, shunchaki sizlar uchun qilinayotgan ishlar bo'lganligi uchun men Dilshoh Media kinokompaniyasining barcha rahbariyatiga va ana shu zahmatkash kadr ortidagi aka-ukalarimizga yana bir marotaba chuqur minnatdorchilik bildiraman va internetdagi mana shu bizani intervyu.uz YouTube'dagi. Bizani mana shu YouTube'dagi intervyu TV telekanaliga obuna bo'lishingiz men sizga tavsiya qilaman. Chunki mana ko'ryapsiz, eng qizg'in ochiq muloqotlar, ochiq intervyular. Ya'ni buni misol uchun televizorda ko'ra olmasligingiz mumkin, lekin YouTube'da ko'rasiz-da. Faqat kuzatib borish kerak, unga obuna bo'lish kerak. Men tavsiya qilaman. Men chunki o'zim doim kuzatib boraman, yaqinlarimga, oshna-og'aylarimga shuni tavsiya qilyapman. Sizlarga ham tavsiya qilaman, chunki qachon musulmon odam o'ziga yaxshi ko'rgan narsasini birovga ham ilinsa, chin musulmon bo'ladi. Sizlarga tavsiya qilaman. Ko'ring, baho bering. Katta rahmat.